4 yilga bitta bonus beramiz. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong, yaxshilar, здоровья. Tuzukmisizlar? Yengillikdan bexabar qolib ketmanglar, akalarim. Bitta ko'ringlarchi. Hugo Boss brendidan. Zo'r brendlar. Lyuks tovar. Sifatiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. QR kodlari, hamma narsasi bor. Ranglari ham zo'r. Chempion ranglar. Mana shularni biz 950 ming, 980 ming sotgan edik. Hozir bularni narxini sizlarga вообще zo'r qilib beraman man o'zim. Layk, подписка ni bosib turinglar sizlar ungacha. Bularni narxini hozir hamma qiziqyapti shu narsaga hozir. Oqqa ko'k, qoraga qora, qoraga oq usti mana. Ha, shunaqa narsalar kimga. Manzilimizni bilasizlar, Abu Saxiy Center. Xo'sh, ikkinchi etaj, B20 Fiorenti Milano do'konida bor. Bularni narxini sizlarga 630 ming so'm qilib beraman. Layk, подписка ni bosib kelaveringlar. Originalni olasizlar, ishoninglar, akalarim. Yana bir marta ko'rsatib qo'yaman. Sifatlari вообще zo'r. Hugo Boss orqa cho'ntak замок li, mana bulari, bu Ray-Banlari вообще zo'r bularni. Oddiy Ray-Ban emas. Shoshilamiz, o'rtoqlar. Bular ja ko'p emas o'zi, kamroq. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Salomat bo'linglar.